Assalomu alaykum, ahli Instagram. Andijon viloyati Baliqchi tumani Baliqchi chorva bozoridamiz. Xudo xohlasa, aka ukalar, qo'chqorlarni номер 1 idan izlagan aka ukalarimizga ehsonga yoki urug'ga, naslga, urug'li bo'lmasa ham olib borib men qo'ylarimga qo'shaman. Qo'ylarimga qo'chqor kerak degan aka ukalarimizga zo'r variantlari. Bu yerda 10 11 bosh dedingizmi, aka? 15 ta. 15 bosh. Xudo xohlasa, tagi serobgarchilik, Baliqchi tumanini o'zida aka uyimni eshik deyapti. Mana Qirg'iziston бирка lar bilan turibdi. Narxlari nechi puldan boshlanadi, aka? 8 million, 9 million, ana shunaqa. 8 million so'mdan boshlab 11 million so'mgacha ko'rdik mana. Mana shularni именно aytib keladi. Layklarni bosib aloqaga chiqamiz. Telefon nomerlar 88lik 88 kodi bilan 3 9 3 9 12 15. 12 15 raqamlariga aka ukalar qo'chqor izlagan, xudo xohlasa, qassob akalarimizga ham tushadigan variantlari bor, aka ukalar. Layklarni bosib qo'yamiz. Obuna bo'lmagan aka ukalar obuna bo'lib qo'yamiz.